Qadirdorlar, zudlik bilan bu videoni eng oxirgi full komplektatsiyadagi Gentra avtomobili qidirilganligiga jo'natamiz. Ko'pchilikka narx qiziqtiradi, videoni oxirida narxini aytaman. Albatta, narxi super narxlarda. Gentra Aquaprint zavodga bo'lgan bakoylar qayriladi. Probegi 40 km atiga bir necha kun oldin chiqqan. Yangicha magnitofonda soatlari bor. Orqalari zavodskoy tonirovka qoraytirilgan. Eng qiziqarlisi luk bor, nima deyapti? Luk. Hozir ko'pchilik jentlar yo'q. Xo'p, abagrev sedinka bor, ya'ni sedinkasi qizdiradi. Kuzatib boringlar, usti qismini ham va motorlarni to'liq sizlarga ko'rsataman, eng qizig'i rangida. Yangicha kirli glazok bilan chiqqan. Rangi aytib berasizlar. Qora. Bilasizlar, katta bolalarning mashinasi. Gap bo'lishi mumkin emas. Hozirgi kunda qanaqaroq svetlari tushib ketgan bilasizlar, qora topish muammo. Mana keyin qaranglar. Yangi. Faqat ulgurib qolish kerak. Past telefon raqam qoldiraman, zudlik bilan chiqinglar. Eng qizig'i bu avtomobilimizdan nechta kerak bo'lsa, topib beramiz, xudo xolasa. Mana bu qora jentramizda ABS varianti, lekin qolgan hamma komplektatsiyasi mavjud. Narxini 200 million so'rayaptilar. Pasay raqamga murojaat qilsanglar, xudo xolasa sizlarga yana ham o'tib chiroq narxda qilib berishadi. Osib bo'l savdo qilib yurasizlar. Master Rostam nomidan chiqsalar, yana ham chegirmalar bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.